aralash jang usullarida afsonaviy murabbiy ko'plab chempionlarni tarbiyalagan Xavier mendes toshkentda mehmon bo'lib turibdi ushbu mutaxassis o'tgan yili shogirdi habib Nurmagomedov bilan yurtimizga kelgan edi Kickboxing bo'yicha jahon chempioni bo'lgan mendes aqshda aka zali rahbari va aralas jang usullarida uchrashuvlarni o'tkazuvchi atletlarning ustozi sanaladi mendes toshkentga kelib o'zbekiston aralas jang usullari bo'yicha sportchilarimiz va mamlakat boks judo hamda takvando terma jamoasi a'zolari bilan mashg'ulot o'tkazdi ushbu tadbir davomida u ko'pgina sportchilar uchun muammo bo'luvchi vazn tashlash haqida to'xtalib talabni bajarish uchun asta sekin harakat qilish kerakligini ikki uch kun ichida olti sakkiz kilogramm og'irlikni ketkazish me'yor ekanligini bildirdi mendesning e'tirofiga ko'ra ko'p vazn yo'qotish quvvat ketishi va sportchini natijasiga salbiy ta'sir ko'rsatadi u shuningdek mma bo'yicha o'zbekiston terma jamoasi a'zolari bilan turli usullarni sinab ko'rdi tadbir so'ngida ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun matbuot anjumani o'tkazildi jurnalistlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi tabiiyki savollarning aksariyati mendesning shogirdi habib nurmagamedov haqida bo'ldi murabbiy habibni faoliyatini yakunlashi ko'pchilik qatori o'zi uchun ham kutilmagan bo'lganini ta'kidladi habib yana oktogonga qaytishi borasida aniq xabarga ega emasligini ham qo'shimcha qildi